Ha? Hozir. Qayerga? Nima baqiryapsan? Menga qara, karta qayerda? Yana o'sha eski qillig'ingizni boshladingizmi? Mana bugun omadim kelyapti. Pulmi bu? Pulni qo'y. Mana buni ol, bu senga. Chiroyliligini. Voy, voy, buchi? Ana qo'shnimiz Qumri bor-ku, shuni ziragiga o'xshar ekan. Shunaqasini orzu qildim. Bor. Rahmat. Kartani olib chiq. Hozir olib chiqaman. Kirlaring. Onasi! 3-4 so'm puling yo'qmi? Nima yutqizdingizmi boyagi pullarni? Hech. Omadim kelyapti, omad. Lekin yo'q-de. Dakansa o'ynaymiz bugun. Davay, kimni navbati? Yurlaring. Onasi, uyi dokumentini olib chiq. Yana yutqizdingizmi? Voy, yutqizganim yo'q. O'yin tugagani yo'q hali. O'zi bu o'yinni yaqinda yutib olgan edingiz. Boshqa o'ynamayman deb qasam ichgan edingiz. Pichog'ing bor, uy dokumentini olib chiq. Dakansa o'ynaymiz bugun. Qo'rqqanni qulog'i sinsin. Ay, Nima qolsa? Nima bo'ldi? Yutdingizmi? Ey, shapkani ber, yutdim-ku. Yutqizdingizmi yana? Sani deb bo'ldi o'zi. Napasing sovuq bor-u. Endi qayerda yashaymiz? Yashaymiz emas. Sen shu yerda yashaysan, men ketaman. Nima? Sen ko'chada qolmagin dedim-da. Nima deyapsiz? 3-4 kun yashab tur, qaytarib olaman. To'xtang, Qaytarib olaman, yutib olaman, yutib olaman.